Mashhur nishdagi joy namozlarni teppa tekinga olib ketishinglar mumkin. Do'konimizga kelib bersanglar bo'ldi. Soat 8:00 da 4-dan 6-gacha kim vaqtli keladigan bo'lsa, mashhur ko'rinishdagi joy namozlarimizni mutlaqo tekin. Hammaga, faqatgina 3 ta odamga Olmaliqda, Yangiyo'lda, Bo'kada sizlarni kutib qolamiz. Bundan-da qiziq ma'lumotni aytib o'taman. Texnobrend do'koni bir Alif Nasiya katta aksiyaga qo'l urishdi. Qaranglar, 4-dan 6-gacha 2 barobar arzonroq narxda xarid qilsanglar bo'ladi. 3 ga 5 bo'lgan, men ko'rayotgan Aziya gilamimizni qalin bo'ladi, sifatli bo'ladi. Atiga 109 ming so'm. O'zi 220 ming so'm sotilgan. Joyinglar, ko'rsatinglar. Hop. Va gap bo'lishi mumkin emas. Mana shu ko'rinishdagi gilamimizni atiga 109 ming so'm. Oylik to'lov. Bemalol hisob kitob ko'ringlar. 24 oy, 36 oy deb o'tirmaymiz. 12 oyga bitta hisoblanglar, narxiga javob. Qolganini ko'rsataman. Ketdi. 500 xildan oshuv mebellarga, maishiy texnikalarni, qolaversa do'kondagi barcha mahsulotlarni sizlar 2 barobar arzon narxda xarid qilmoqchi bo'lsanglar, ulgurib qolishinglar kerak. 4-dan 6-gacha hammanglarni do'konlarimizda kutib qolamiz. Bundan-da to'liq ma'lumot pastdagi raqamlarda. Давай, yaqinlaringga jo'natinglar, bosinglar.